ish tajribasini oshirishga kelib oldim. Lekin ayollar uchun eng qiziq narsa nima? Shopping albatta. Yevropadagi eng ommabop do'konlardan biri, bu yerdagi savdo uslubi boshqalarnikidan ancha farq qiladi. Do'konning uslubiga ko'ra bu yerdagi mahsulotlar, kiyim-kechaklar o'ta arzon narxlarda tez va ko'p sotiladi. Deylik, menga mana bu ko'ylak yoqdi. Buni qarang, narxi Angliya funt sterlingida 15 funt sterling. Dollarga hisoblaydigan bo'lsak, taxminan 19 dollar atrofida. Bitta ko'ylak uchun yomon narx emas. Hozir mana juda ham ko'p ommalashgan, hozir yoshlar ham, kattalar ham birdek yaxshi ko'rib kiyayotgan jinsi pidjaklar. Uning narxi 13 funt sterling, dollarda esa bor yo'g'i 16 dollarni tashkil qiladi. Buning narxi 13 funt sterling, ya'ni 16,5 dollar atrofida. Uning ustidagi koftichka esa bor yo'g'i 6 funt sterling, ya'ni 7,5 dollar. Lekin bu sifatni yaxshi deya olmayman. Bu bir yuganda kirishib ketadigan mato. Mana bu yubka 6 funt sterling, uzungina, matosi yumshoq, yozga juda ham yaxshi. Bu brend shunchalik arzonki, Yevropa bo'ylab tobora ko'p do'konlar ochilyapti. London shoppingni sevadiganlar uchun jannat desa ham bo'ladi. Bu yerda mahsulotlar o'ta turfa xil va tanlov ham juda katta. Biz hozir Londonning Bond Street ko'chasidamiz. Bu yerda nafaqat London, balki butun dunyo elitasi shu yerda shopping qiladi. Bu ko'chada Dolce & Gabbana, Gucci, Chanel, Dior kabi mashhur brendlar joylashgan. Londonda har mavsumda katta-katta chegirmalar beriladi. Bu Londonning eng nufuzli kiyim-kechaklar do'koni Selfridges. Deyarli. Bu 3800 dollar degan. Jurnalistik maoshim Chanelga yetmaydi-yu, baribir bir ko'ray. Sifatmi yoki narx? Izohlaringizni kommentariyda yozib qoldiring.